chasing daylight. 'Cause I don't wanna go, I don't wanna go without you. Think I loved you in another life. Even in the dark, even when it's cold, you stay true. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven with you. So what can I do? So what can I do? It feels like heaven with you. It feels like heaven with you. I know that I don't always treat you right, but I need you to know, I need you to know I've been bruised. Got these demons that I try to hide. I don't wanna go facing them alone without you. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven with you. So what can I do? So what can I do? It feels like heaven with you. It feels like heaven with you. It feels like heaven with you. olsun. Baxtlı olsun yaşlar, hürmeti yürüsün. Hürmeti yürüsünler. Qanday yarashgan bir-biriga bo'ylari, qutlug'i bo'lsin bu oqshom ikki yoshning to'ylari. Oy ham havas qilibdi kelinchakning yuziga, kuyov baxtga to'libdi nur yog'ilar ko'zidan. Bir-biriga yarashgan, muhabbatdan so'zlashgan, ahd-u paymon qilishgan kelin kuyovga qarang. Azizlar, mana shu to'y davrasiga sevishgan, ahlashgan juftliklarni taklif qilamiz. To'ylaringiz, murodlaringiz muborak bo'lsin. Bugün tongining fayzi o'zgacha, o'zgachadir bu ko'hna olam. Visol degani qutlug' damgacha, umidi birlan yashagay odam. Baxt ochilsin misoli chechak, yo'llaringga gullar sochilsin. Oq libosing qutlug' kelinchak, kuyovliging muborak o'g'lon. Assalomu alaykum azizlar, xush kelibsiz yana bir bora. Barchangizni diydor ko'rayotganimizdan bag'oyat shodmiz. Mana bugun O'rozboy akamiz hamda Gulchehra opamizning farzandi, dilbandi Odilbek hamda Gulzira singlimizning shodliklariga sherik, quvonchlarini baham ko'rish uchun hammamiz jamoljam bo'lgan ekanmiz. Yangi bir hayotga, o'zga bir muhitga qo'yayotgan qadamlaringiz qutlug', niyatlaringiz ulug' bo'lsin. To'yimizning bismillosini boshlab berishdi hamda yoshlarni birinchi bo'lib tabriklab qo'shga davramizga hurmat, ehtirom ila Yaxshimurod akamiz taklif qilsa, marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Xush kelibsizlar baxtli kechamizga. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, unib o'ssin, ota-onasining xizmati bersin. Alipom Orzu akaga, Ayapom Gulchehra opaga to'ylar o'ng bo'lsin deymiz. Xizmatlari bersin, baxtli bo'lsin, unib o'ssin. Hammani yetirsin shunday yaxshi kunlarga Xudoyim. Shunday yaxshi kunlarga hammani yetirsin Xudoyim. Unib o'ssin, to'yimizni ochiqda e'lon etamiz. Yemali, ichmali, hazet, bog'lamali, o'tirmali. Hammani yetirsin Xudoyim. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz. Adilbek, baxtli bo'l inim. Uni o'sgasan, xizmati berg'ay Xudoyim. Rahmat, boshingiz omon bo'lsin deymiz, tani joningiz sog' bo'lsin. Azizlar, mana shu xonadon egalarining oq yurak va halol qo'llari bilan oldingizda turgan noz-ne'matlarga yana bir bora ochiq ishtaha, xushbahoriy kayfiyat tilagan holda dasturxonimizga taklif qilamiz. Kuyovtura, kayfiyatlaringiz zo'rmi? Xudo xohlasa halol hayotingiz nurafshon chirog'on bo'ladi. Negaki tushgacha bulut, tushdan esa quyosh, hatto tabiat ham sizning visol to'yingizga o'zining to'yonalari bilan tashrif buyurib, mana shu ona tabiatimizni nurafshon chirog'on qildi. Qurayotgan qasringiz, muhabbat bayramingiz, kuyovturalik unvon, yangi bir hayotga, o'zga bir muhitga tashlayotgan mana shu qadam barchalari qutlug' bo'lsin. Kelin poshshoning yuzlarini ochib qo'ysangiz. Egilgan boshingiz g'am ko'rmasin deymiz. Kuyovtura, kelin poshsho, marhamat, o'tirishingiz mumkin. Kuyovga qaranglar, misli alpomush, cho't emas uniga har qandayin ish, boshingga keltirmas sira ham tashvish. Kelin adashmabsan kuyov tanlashda, kelinga qaranglar misli farishta, endi bo'lar doim hovli sarishta, mohiru fazanda chaqqon har ishda. Kuyov adashmabsan kelin tanlashda. Hayot yo'llaridagi eng munosib juftlikka guldiroz qarsak bo'lsin. Qarsakning mazasi yo'q negadir, guldiroz bo'lsin. Ha, endi bu bo'ladi. Qarsak chalganlarning xonadonda faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin deymiz azizlar. Alloh uyingizga nur, oilangizga baxt, umringizga vaqt, ishingizga omad, bir-biringizga ishonch, yaqinlaringizga quvonch, dasturxoningizga qut barakat oqsin deymiz hammamiz. Mana shu ikki yoshga Allohdan saodat, baxt tilab O'razo akamizning xonadoniga qadam ranjida qilgan ekanmiz. Ilohim mana shular dunyoda baxtlilardan ham baxtliroq bo'lsin deymiz azizlar. Mana shu visol oqshomiga, muhabbat bayramiga Ravshanbek Ametov kamarbasta bo'lib kelgan hofiz yigitimiz. Mana shunday yaxshi kunlarimizni, to'y-yu tantana bazmlarimizni oltin tasmaga muhrlayotgan Pena studiya yigitlari ham sizning xizmatingizda. Oldingizda turgan noz-ne'matlarni sizlarga chiroyli qilib taqsim qilayotgan O'lya xonim, yigit qizlari, kuyovtura, kelin poshsho, sizning shodligingizga, quvonchingizga nafaqat mana shu insonlar, balkim bir to'yxona olomon yig'ilib Allohdan saodat tilab qadam ranjida qilgan ekan, barchalarining qadamlariga hasanot. Xush ko'rdik yana bir bora mana shu xonadonga xush kelibsiz. Kuyovtura, eng sokin taronalarga, muhabbat raqsiga ikkingizni davramizga taklif qilsam. Har kimga yor bo'lgay, sevmoq, sevilmoq. Bu kunlar umrining ilohiy fasli, oshiq moshig'iga qovushsin deya Tangrim muhabbatni yaratmish asli. baxtimni ko'raman. Men bilan va'dalaring tutarsan, aldamading. Ayrılık bo'ldi uzoq, ketsa firoq, ketsa firoq. Men seni sevaman, yoningga kelaman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Men seni sevaman, borimni beraman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Men seni sevaman, yoningga kelaman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Men seni sevaman, borimni beraman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Assalomu alaykum. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin. O'tirishga ruxsat beramiz. To'yimiz yanada davom etamiz. Sening ishqingda ey malak, devonaman, devonaman. Vaslingga yetolmay halak, giryonaman, giryonaman. Nozlaringni adoyman, jamolingdan shaydoyiman. El ichra bir savdoyiman, afsonaman. Oh, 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 malikam, malikam. Senga umrim bersam kam. Oh, oh, malikam, malikam. Senga umrim bersam kam. Dilimni bog'lab tilingga, aylandim oshiq qulingga. Ohlarim to'kib yo'lingga, vayronaman, vayronaman. Azoblaring tuya, tuya, hijroningda kuya, kuya. Ne ko'rdim ayt seni suyib, hayronaman. Oh, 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 malikam, malikam. Senga umrim bersam kam. Oh, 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 malikam, malikam. Senga umrim bersam kam. Qo'yib kuylangan kuylar, suyib tinglagan dillar obod u omon bo'lsin deymiz. Baxtlar vodiysida Baxtlar vodiysida ochilgan tilak. Bu kuni baxtlar pichirlab to'qiydi ertak. Qarshingda orzular go'yo belanchak. Yoringga munosib yor bo'lib kelanchak. Yoring bilan yasha vafoli qutlug'. Bir etak farzandning onasi bo'lib, xonadoni fayziga nur bo'lib kelanchak. Yoringga munosib yor bo'lib kelanchak. Albatta, inson bir umr o'zining yarimta jufti halolini qidirar ekan. Hayot yo'llarida uchratganida bir-birlariga ahdi paymon qilib, baxt, muhabbat, ishq sari qadam qo'yayotgan. Mana shu muhabbatingiz sizlarni dunyoning yaxshiliklariga yetaklasin u ishq faqat mehr bulog'ida cho'miltirsin deymiz. Mana shunday yaxshi niyatlar, ezgu tilaklar bilan to'yimizni boshlab yuborsam-u, davramizga kuyovto'raning alifqomat do'stlarini, kelin podshoning lobar, dilbar dugonalarini taklif qilsam, marhamat. Qani yigitlarimiz, qizlarimiz kelsin. Gulzira Adilbek bir-biriga baxtli olsin. Gulzira bilan Adilbek bir-biriga baxtli olsin. Adilbek jo'ra baxtli ol. Tug'ilgan kunlaring qutlu bo'lsin. Bugun tug'ilgan kuni. Adilbek jo'ra baxtli ol, ota-onang xizmati yur, tug'ilgan kunlaring bilan. Adilbek jo'ra baxtli ol, ota-onang xizmati yur. Uzoq yasha. Bir ozroq sovg'am solishim. Ko'proq qilib qabul qilamiz. Ozroq sovg'angizni. Kuyovto'ra, mana shu kunga qadar har yili bir marotaba tavallud kuningiz nishonlanadi, to'g'rimi? Hayotingizdagi eng zo'r sovg'a menimcha yoningizda turgan bo'lsa kerak. Negaki hayotingizda nimaki bo'lmasin, siz bilan hamnafas, yelkadosh bo'lyapti. Tug'ilgan kuning muborak, sizga tilayman omad. 100 yoshga kirganda ham shundoq yurgin salomat deganlar guldiroz qarsak bilan olqishlab qo'ysinlar. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Ota-onangiz zo'r sovg'a qilibdi. Endi sizga qarz. Kuyovto'ra, hammaning guvohligida 9 oy, 9 kun, 9 soat, boring 9 sekunddan keyin O'rozboy akamizga qo'shaloq o'g'ilchalarini, ya'ni nevaralar hadya qilasiz. Xo'pmi? Hammaning guvohligida so'z berasizmi? Ilohim Alloh mana shunday kunlarga ham ro'zi nasib qilsin. Yana bir bora visol oqshomingiz, tavallud kunlaringiz, qo'shaloq bayramlaringiz muborak bo'lsin. Kuyovto'ra, o'tirishingiz mumkin. Davramizga kuyovto'raning sinfdosh, qurdosh, qadrdonlarini taklif qilamiz. Qani marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Bugun do'stingizning ham hayotida unutilmas kunlar, ham tavallud kunlar. Qani qani qurdosh qadrdonlar kelsin. Yigitlarimiz, do'st qizlarimiz. Uzatib yuborgan bo'lsangiz, qurdoshlarini taklif qilamiz. Qani qani? Kuyovlarimiz, yigitlarimiz kuyov bo'lsin. Adilbek jo'ra baxtli, ota-onang xizmati. Adil baxtli, ota-onang xizmati uchun. Adilbek jo'ra baxtli, ota-onang xizmati uchun. Jo'ra baxtli, qo'cha qartaygacha. Adilbek jo'ra baxtli, xizmatlari bersin. Tug'ilgan kunlaring bilan yaxshi bo'lsin. Adilbek! Gorka! Gorka! Sog' baxtli. Tug'ilgan baxtli, enadan xizmati tug'ilgan kunlaring jo'ra. Adilbek baxtli. Adilbek turklar jo'ra uchun bir gorka. Gorka. Chappi uchun. Baxtli. Adilbek jo'ra baxtli, ota-onang xizmati. Rahmat, aytganingiz kelsa ilohim baxtli, taqli, serfarzand, serdavlat, uvali juvali bo'lishsin deymiz azizlar. Yaxshi niyatiga, ezgu tilagiga qo'shib, oydek kelinchakni kuyovto'raning qo'llariga omonat topshirib, mana shu kundan boshlab qarindoshlik rishtalarini mahkam bog'layotgan insonlarni bir so'z bilan aytganda xudolarimiz taklif qilsam, qani marhamat. Bordi keldi, bor davom, davom qilsin. Kuyovto'raning hurmati sizlarga hamisha baland bo'lsin. Jigar go'shingiz umr yo'ldoshi bilan baxtli, taqli hamda shirin hayot kechirib, aqli bo'lsin deymiz. Qani marhamat. Xudolarimiz. Baxtli, taxtli bo'laysan Xudoyim, baxtli bo'l. Gulzira singlim, birimiz baxtli bo'l, ota-onang xizmatini bersin. Adilbek kuyov bola tug'ilgan bilan baxtli bo'l. Gulzira birimiz baxtli bo'l. Baxtli bo'l, Gulzira singlim baxtli bo'l. Gulzira singlim Adilbek bilan bir umrga baxtli bo'lasan. Kular yuzing solmag'ay. Ekash baxtli bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin. So'zlar bilan. Rahmatlar aytamiz. Hovli olma, qo'shni oligin deganlar, qo'shni bilan bitta nonni yeganlar, qiyomat kuni faqat va faqat qo'shnim deganlar. Shunday ekan davramizga O'razoy akamiz, Gulchehra opamizning qo'shiqlarini yoppasiga, baravariga taklif qilamiz. Qani marhamat, qo'shnijonlar. Qani qani qo'shnilari kelsin. Xonadoningizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin, farzandlaringiz kelin, kuyov bo'lsin deymiz. Qani marhamat. O'rozoy akaning qo'shnilari. Gulchehra opaning qo'shnilari qani qani? Qo'shnilar kelsin, qo'shnilar. Hurmatli O'rozboy aka, Gulchehra opa, mana xonadoningizda to'y boshlabsiz. Boshlagan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Xudoyim shu o'g'lingizning, keliningizning oyog'i tushsin, xizmatlari buyursin. Bugun yalla to'yi bo'lsa, kelasi yil alla to'yini kelish nasib etsin. O'rozboy aka, Gulchehra opa to'ylar qutlu bo'lsin. Kelinning xizmati buyursin. Jinohat terganlaringiz hamisha to'ylarga yozilaversin. Baxtli bo'lsin. O'rozboy aka, Gulchehra opa to'ylaringiz muborak bo'lsin. Keliningizning xizmatlari buyursin. Baxtli bo'lsinlar. O'rozboy aka, Gulchehra opa to'ylaringiz o'ngdan bo'lsin, xizmatlari buyursin. Eng baxtli oilalarning biri bo'lsin. Gulchehra aka, O'rozboy aka xizmati buyursin. Baxtli bo'lsin. O'rozboy aka, Gulchehra opa to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Shu bolangiz bilan qizingiz. Gulchehra opa, O'rozboy aka keliningiz o'ng bo'lsin, oyog'i tushsin, xizmati buyursin. Xudoyim bundan ham yaxshi kunlarda o'tirib, endigi yalla to'ylarda o'tirg'aymiz. O'rozboy aka, Gulchehra opa, boshlagan to'ylaringiz o'ngdan bo'lsin. Shu kelin kuyovning, kelinimizning xizmati buyursin. Adilbek tug'ilgan kuning bilan tabriklayman, uzoq yosh tilayman. Eng yomon kunlari shunday bo'lsin. Hayotimiz asaldek shirin bo'lsin, asrlardek uzun bo'lsin. Gulchehra opa, O'rozboy aka to'ylaringiz o'ngdan bo'lsin. Adilbek aka baxtli. Endigi 5 to'ylar ham shu bellab o'tirganmiz ham o'g'il. Baxtli bo'lg'aysan. Gulchehra opa xizmating buyursin. Gulchehra opa o'xshan kelin bo'l. Baxtli bo'lsin. Chichama O'rozboy akama xizmat buyursin. Rahmat, salomat bo'lsinlar. Boshingiz omon bo'lsin deymiz. Kuyovtora kelin poshsho marhamat, o'tirishingiz mumkin. Azizlar, mana shu kechada tilangan tilaklar, duolar hammasi ijobat bo'lsin. Ikki yoshning hayot yo'llarida bir umr hamroh bo'lsin deymiz. Yor yor aytay ashula, to'ylar bo'lsin muborak. Kelin kuyov oy shu'la, ayyom bo'lsin muborak. Do'st qadrdon jam bo'ling, davra endi sizniki. Davraga jilo bergan sho'x ashula bizniki. Oq libosda tovlanib, baxtli bo'lsin kelinchak. Bir yil o'tib quvonib, qo'liga olsin belanchak. Ota-ona oldida yuzi yorug' bo'lsin ey. Kuyov tarash shodlanib, ko'ngli nurga to'lsin ey. Jajji-jajji farzandlar umidlaridan nishona, ulg'ayib katta bo'lib, qursinlar zo'r koshona. Nabiralar ulg'ayib, kelin kuyov bo'lsin ey. O'shanda ham Ravshanbek qo'shiq kuylab tursin ey. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bizlar ham yosh kelin-kuyovlarimizga baxt tilaymiz. Baxtli bo'lib qo'sha qarasinlar. Iloji bo'lsa shu yil shirin shakar farzandlarning ota-onasi bo'lsinlar. O'rozboy akamizga xizmati bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. To'yimiz chiroyli bo'lyapti, yanada chiroyli qilamiz. Hammangizni davramizga sho'x qo'shiqlarga taklif qilamiz. Qani marhamat, aziz mehmonlar, o'ynasinlar. Orzu qo'shiqlar sizlar uchun. Yuzlarini ayından. Osman koyulgan din kaş, boyap koyulgan din saç. Osman koyulgan din kaş, boyap koyulgan din saç. Çıkarken bir dağı yok, ayamaz yüzler kuyaş. Çıkarken bir dağı yok, ayamaz yüzler kuyaş. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Kaşı kemer yaşlı kız, güzellik başlı kız. Kaşı kemer yaşlı kız, güzellik başlı kız. Sudan dönüp sütten ak, yüzünü alar aşlı kız. Sudan dönüp sütten ak, yüzünü alar aşlı kız. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Gözlerin karasına, ne deyin bakasına. Gözlerin karasına, ne deyin bakasına. Şunu deymen bir tenha, aylandım şeydasına. Şunu deymen bir tenha, aylandım şeydasına. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Çıp çıp etip damıp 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 durgan leblerini balından. Yüzünü alıp yanıp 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 durgan yüzlerini ayından. Yalla yalla bal veririm. Bekar dolanmaz arı, çıksa güllerinin balı. Bekar dolanmaz arı, çıksa güllerinin balı. Bağlarıma bikeye, şudur köyümde barı. Bağlarıma bikeye, şudur köyümde barı. Bike ay hilalahı, yürgenle dolalahı. Yep koyasın geledi, bal beri bir balahı. Bike ay hilalahı, yürgenle dolalahı. Yep koyasın geledi, bal beri bir balahı. Şundayım su sen, her kime buyurlay. Neredeyim ben yine, ne yürekten urlay. Yarın erkelip gel, şengillerim turlay. Encir anar, bittibinde durlay. Mekanlı hilalahı, yürgen abdulalahı. Yep koyasın geledi, bal beri bir balahı. Mekanlı hilalahı, yürgen abdulalahı. Yep koyasın geledi, bal beri bir balahı. Aha! Vara gel! Söz! Meyve çiğve sular yer kaymak buladı. Üzüm pişmiş bulan alma kalkuladı. Meyve çiğve sular yer kaymak buladı. Yapayasın geledi bağlakır ey bağlakır. Nikahı dağlakır bir yanıp dağlakır. Yapayasın geledi bağlakır bağlakır. Yapayasın geledi bağlakır ey bağlakır. Nikahı dağlakır bir yanıp dağlakır. Yapayasın geledi bağlakır ey bağlakır. Nikahı dağlakır bir yanıp dağlakır. Yapayasın geledi bağlakır ey bağlakır. Nikahı dağlakır bir yanıp dağlakır. Yapayasın geledi bağlakır bağlakır. Endişe yuvandı, hasret içinde bunca mana cebrüstemdi. Ne derdi felek oldu, ne derdi kalemdi. Gussede ölsem başıma ah melendi. Sarına doydum, sarına doydum, didarına doydum, nazarına doydum. Sarına doydum, sarına doydum, didarına doydum, nazarına doydum. Tamaşa, bir günlere işkın usta deyledir esma. Mecnun'a düşüp dağına bir gözledi sehra. Resminge yetip ölse bu aşık kanadan. Sarına duydum, ah sarına duydum. Didarına duydum, nazarına duydum. Sarına duydum, ah sarına duydum. Didarına duydum, nazarına duydum. Didarına doydum, nazarına doydum. saza. Tıngır tıngır bu saza, kulak salın avaza. Ey Xorazmni Xivasi, kenga havaza. Gelin Xiva yurmaka, qalasini girmaka. Dairasi tap tap tap, hayratları kap kap kap. Kar suradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamazsan ilacı yok, lezgi olsa vah vah hey. Hey! İslam Hoca minarı, gözni alır tarı. Hazır celal kılar ey bütün ahlı dünyanı. Bilmez meyvesi, şunun şeker şivesi. Şimdi tez tez gelesiz, şunun tutar kumarı. Ey gelin Xiva yürümeke, yayla koyla yürümeke. Dairesi tak tak tak, kayrakları kat kat kat. Kar suradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamazsan ilacı yok, eski bulsa vah vah hey. Çürümeli babayla, oynaydı baka baka. Ağladıydı mamayla, kuş yakadı kulaka. Göze göze yakışlı, ustunları nakışlı. Ustaları işlegen, şişede kaka kaka. Ey gelin Xiva görmeke, kalasına girmeke. Dairesi kayrakları, kar suradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynamazsan ilacı yok, lezgi bulsa vah vah ey. Ha! Meyvanlar kayın, ağzımı bilmezsin. Gelme börek yemezsiz, bu dünyaya gelmezsin. Şimdi taşı canı, her bir insanın canı. Bullamayın bağını, hersiz bir girmezsin. Gelin Xiva görmeke, yayla bana görmeke. Dairesi, kayrakları kar suralı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamazsa ilacı yok, lezgi olsa vah vah hey. Keng shaharda bir go'zal bor, Eshitini yo'q yurgi dilbar. Kimlar aytsa sol go'zalga, Bahanalar tapsa tapar. Sen meni yuragimni elib olgan, sen maqamazsan, sen maqamazsan. Qop-qora ko'zlar, aytilgan so'zlar, yuragimni ochsam yuragimda. Sen meni yuragimni elib olgan, sen maqamazsan, sen maqamazsan. Qop-qora ko'zlar, aytilgan so'zlar, yuragimni ochsam yuragimda. Hey, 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 melek! Aytır sözü, tap yüreğim, aynı özüm. Şay Хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо, куда шарахов, сломада, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень тот, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и никогда легко влюбиться сам не ожидал. Она любила снова в жаркий день. С тех пор я словно ее цель. Но вот беда, характер непростой. Девять дня каприз очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо, куда шарахов, сломада, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень тот, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Кейбір жігіт аспанға қарап жұлдыз санайды. Меніңмен биле дейді, бұл дискотека дейді. Деніңді босқа дейді, іздеймін оста дейді. Әрі 79-lar қайда? Әзілленген биле, сөзіме мән берме, ренжіме біздерге. Күліс тастар дейді, қуанышты күнде, әмір сөзіме тиме. Саған қайтамын дейді, тұттың ғой тағы дейді, дыңғыр ыңғыр дейді, олар мені мұнда түсінбесін дейді. Меніңмен биле дейді, бұл дискотека дейді, деніңді босқа дейді, іздеймін. Qalbi.